Alloh Tangri taoloti bilan assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar. Xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun dushanba 1398-yil Qavs oyining 18-chi. Bu soat xabarlar tafsiloti bilan Muhammad Sharif Razoqiyor Bek TV yoylarida. Taliban guruhining ikki kalida o'zi Foriyob viloyatida Afg'on havoyi kuchlari tomonidan amalga oshgan havoyi hujumda boshqa 4 yo'ldoshlari bilan birgalikda xaloq bo'lgan. Mamlakat shimolidagi Shohin 209 qo'li urdu maqomlarini aytishlaricha ushbu viloyatning Almor tumanini Timurak mahallasida anjom topgan havoyi hujum oqibatida Taliban guruhi tomonidan tayinlangan o'zboshimcha vali sakartari va ishxona boshlig'i boshqa 4 talib birgalikda xaloq bo'lgan. Taliban guruhi bu xabar to'g'risida nazar bermagan. 80'dan ortiq o'quvchilar Shibirg'on shahridagi Turkiya Ma'rif bunyodi maktablarida o'quv muddatini tugatib, farog'at hujjatlarini qo'lga kiritdi. Mas'ullarga ko'ra, bu davr mazkur maktablarda o'quvni bitirgan 87 o'quvchidan 52-tasini qiz bolalar tashkil berardi. Disember oyining 5-chisi xalqaro sog'liq ishlovchilarining kuni. Va bu kun umum mamlakatlarda nishonlanadi. Ushbu munosabat uchun Javzon viloyatida doir bo'lgan e'tifolda nutq yuritarkan sog'liq mas'ullarini bayonotiga ko'ra, bu viloyatda 600 sog'liq ishlovchilari mavjud bo'lib, va rizokor shaklda ish bajaradi. Aytilishicha, bu ishlovchilar ko'proq birinchi yordamlarga zarurati bo'lganlar uchun yordam berinishga urinadi. Zobul va Faro viloyatlarida Talibonga qarshi anjom topgan amaliyotlar oqibatida Taliban guruhi og'ir talafot ko'rgan. Maxsus amaliyotlar qulurdusi tomonidan tarqalgan xabarnomada ko'rilishicha, Afg'on amniyati kuchlari Faro viloyatining markazi va Zobul viloyatining Tarang va Jildalak tumanlarida Taliban bilan to'qnashgan. Natijada 10 talib halok bo'lgan. Aytilishicha, boshqa 5 talib ham harbiylar tomonidan ushlangan. Taliblar bu haqda fikr bildirmagan. Helmand viloyatida bajarilgan harbiy amaliyot natijasida 5 talib halok bo'lib va yaralangan. Ichki ishlar vazirligining aytishicha, amniyat kuchlari bu viloyatning Narasroj tumanida bir harbiy amaliyotni amalga oshirgan. Natijada esa 3 talib halok bo'lib va 2 talib ham yaralantirilgan. Taliban tarmog'i bu haqda o'z fikrini aytmagan. Hozir esa tashqi xabarlar. Niuzlanda yuz bergan otash favroni oqibatda voqea mahallada yaqin 50 inson daraksiz bo'lgan. Polisga ko'ra, bu qadar inson vaziyatdan hech qanday xabar yo'q. Bu voqea yuz bermasdan oldin necha sayyoh mazkur mintaqada ko'ringan. Polis faqat bir nafarni qutqazganini aytadi. Guzorchilarga ko'ra, najot berilgan sayyohning sog'liq vaziyati yomonlashmoqda. Saudiya Arabiston davlati bundan keyin restoranlarga kirish uchun erkak va ayollarga alohida eshik ajratilmaydi dedi. Hozirga qadar yasoqliklar juda zo'r edi, biroq necha muddatdan beri Saudiya Arabiston eskilangan mazhabiy yasoqliklardan uzoqlanib va erkinlik hidini eskamoqda. Jinsiyat farqi kun sayin kamaladi. Va o'tgan oylar davomida minglarcha Hong Konglik aholi davlatga qarshi e'tirozlarga chiqib Hong Kong ko'chalarini jamiyat uzri orqali to'ldirib keldi. Ilk bor polis bashar haqlari bo'yicha faoliyat bajarayotgan bir madaniy guruhga namoyish doir etish uchun ruxsat berdi, ammo keyinlar son ko'paldi. Namoyishchilar rahbarlariga ko'ra 800 ming nafar davlatga qarshi norozilik namoyishlariga qatnashgan, ammo polis sonni 183 ming inson taxminlaydi. Aziz va hurmatli televizion ko'ruvchilar, bizni yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Tavajjularingizdan tashakkur. Yana uchrashguncha xayr. Salomat bo'ling.